Men juda ham qo'rqaman-da, kadastri yo'q novostroykalardan uy sotib olishga degan o'kalarga. Kadastri chiqqan chiroyli novostroykamiz chiqib qoldi, bitta ko'ringlar, qarang. Kelgan masalani aniqlik kiritadigan bo'lsam, bu yoq Ko'kcha machiti, chap taraf Nurafshon ko'cha 5 qozon, o'ng taraf Tinchlikg'unchaga chiqib ketasiz, bu yoq taraf 1-Go'rbancha Drujbaga chiqib ketish imkoniyati bor. Bu atrofda o'zi boshqa novostroyka yo'q kelar. 8-qavatda 122 kvadratli novostroykamiz chiqyapti. Korobka holatda turibdi, skvoznak bo'ladi. Ichkaridan bitta planirovkani ko'raylik, yuraylik. Hoji aka, balkonga chiqib olgansiz, butun Toshkent kaftan namoyon, Nesvon ko'rinib turibdi. Bu yoq tarafda Ko'kcha masjidi, bu yoqda Nurafshon ko'cha. Bu yerda bitta bolalar yotoqxonasi qilib qo'yish imkoniyatingiz bor. Suvoladan chiqarib qo'yilgan chiroyli holatda xonalarning kengligiga e'tibor berasiz. Bitta ota-onalar yotoqxonasi, bitta o'zini sanuzuli bilan birga bo'ladi. Endi qarang, podez bo'ylab kirib kelyapsiz. Bu yerda bitta garderobni, yana bitta garderobni ko'ryapsiz. Prixochka bo'ylab kirib keldingiz. Mana bu zalga e'tibor bering. Uchastkani zaldan ham katta oddiy mubolag'a bo'lmaydi. Bu yerda bitta yana общий sanuzilimiz bor. Juda ham katta holatda oshxonaga e'tibor qaratasizlar. Choy ichib o'tirishga imkoniyat bor. Keng gazlashgan kvartira bo'ladi. Skvoznak dedik, ikki tarafli balkoni bor. Bu yoq tarafdan mana Ko'kcha masjidi ko'rinib turibdi. Tinchlikg'unchaga chiqib ketasiz. Orqa tarafdan ko'rinishda detskiy plashadka parkovkaga qilishga imkoniyatimiz bor. Xonadon 122 kvadrat bo'ldi. Starting $150,000 baholayapmiz. Telegram kanalimizda layk bo'ladi. Egana raqamni qoldiramiz. Kelib ko'rib, talash tortish barakasini qilsanglar bo'ladi. Ko'kcha atrofidan shunaqa kvartiralar so'raganlik tashlab qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar.